bismillahir rohmanir rohim da'vatga o'zi qoyim bo'lgan da'vatchilarni ozuqalari haqida gapirgan ekanlar 3 ta asosiy xislat bo'lishi kerak da'vatchilarda birinchisi da'vatchi iymoniy ustunligi bo'lishi kerak ruhiy ustunligi bo'lishi kerak da'vatchini buni biz avval ham ishora qildik da'vat maydoniga chiqadigan odam birinchi o'rinda o'zini tarbiyalamasdan iymoni uni zardasidan iymoni uni fe'l atvoridan ustun bo'lmasdan turib da'vat maydoniga chiqsa foydasidan zarar ko'p bo'ladi xulqini iymoni boshqara oladigan bo'lgan odamgina da'vatga chiqib da'vat qilishligi kerak xulqini iymoni boshqara oladigan masalan men asabiyman agarda shu xulqimni iymonim boshqara oladigan bo'lib keyin da'vatga chiqmasam foydamdan zararim ko'p tegadi sababi asabim bilan hukm qilaman asabim bilan fatvo aytaman asabim bilan raddiya qilaman qarabsizki foydamdan zararim ko'p tegadi buni inson o'zida shakllanmas shakllantirmasdan turib da'vatga chiqmasligi kerak yoki ki shakllantirish kerak shuni yani o'zida ana buni tamayyuzul iymoniy deyiladi va tafovuqu ruhiy deyiladi iymoniy tomondan siz ajralgan bo'lishigiz kerak sizg savol beryapti bitta nervii kelib masalan tasavvur qiling a siz ham undan bitta nerвisiz nima ne bo'ladi bu yerda hozir urushib ketasiz ana shu odam bilan siz undan iymoniy ustunligingiz bo'lishi kerak u ham asabiy asabi, siz ham asabiysiz to'g'ri lekin sizda nima ustunlik bo'lishi kerak iymoniy ruhiy ustunlik bo'lishi kerak sizda boshqa tomonlardan ham inson o'shanda shunga qarab unga maslahat bera oladi tasavvur qiling siz o'ziz bir asabiy odamsiz bir odam sizdan chiqyaptida shu men asabiyman taqsir maslahat bering nima qilsam shu asabimni davolasam bo'ladi deyapsi siz o'zi hali eng katta asabiy siz o'zingiz bo'lsangiz si qanday unga maslahat berasiz siz hali tasavvur qilyapsizmi siz demak nimani da'vat qilmoqchisiz unaqa bo'lib yoki bitta odam masalan sizga chiqyaptida savol beryapti birodar deyapti shu men shahvatga qulman deyapti ko'zimni haromdan tiyolmayapman olmayapman faxsh ko'ryapman deydi fash qilyapman deyapti masalan siz endi bir allomay zamon bo'lib o'tiribsiz mana bu yerda siz unga maslahat berishi kerak u bechora siz bir narsani biladi bir katta alloma shu avliyo bo'lsa kerak deb sizdan so'rayapti uni a siz o'ziniz hali botib yotibsiz u botqoqqa shunda siz qaysi og'iz bilan javob berasiz o'sha odamga tasavvur qilyapsizmi siz qaysi og'iz bilan o'shanga ha aqiy ollohdan qo'rqing deysiz qaysi og'iz bilan o'ziz kimsiz siz hali siz bu munofiq bo'lasiz ey aqiy ollohdan qo'rqmaysizmi deysizda o'ziniz bundan battarn qilib yuribsiz sizni undan iymoniy ustunligingiz bo'lishi kerak ruhiy ustunligingiz bo'lishi kerak va hokazo haromdan yeyishdan da'vat qilyapsiz o'ziz ummatni yeb yotibsiz masalan tasavvur qiling qanaqa qilib da'vat qilasiz ummat haromni yemaslikka odamlarga chiqib nafaqa qilinglar ehson qilinglar davat qilasiz siz o'zingiz esa oxirgi marta qachon ehson qilganingizni bilmaysiz qanaqa da'vatchi bo'lasiz siz shuning uchun ham da'vatga chiqayotgan odamda birinchi ya'ni tayyorgarlik sizni da'vatingiz odamga ta'sir qilish uchun odamlarga yoki gapira olishligingiz uchun ana shu paytda agar sizni ustunligingiz bo'lsagina gapira olasiz ustunligingiz bo'lmasa o'zizni o'zingiz ustizdan kulib gapirasiz lekin o'zizcha shu baqirishdan boshqa narsani u yerda bilmaysiz odamlarga ta'sir qilmaydi u baqirishiniz kerak bo'lsa odamlarni asabiga o'ynaysiz baqirib ya'ni ana shu narsani tushunib olish kerakda baqirish quruq baqirish bilan ta'sir qilmaydi qalbdan baqiriq chiqsa ta'sir qiladi u ovoz baqirgani quruq ta'sir qilmaydi u u aks holda inson munofiq bo'lib qoladi og'iz baqiraveradi qalbda esa b hechvao yo'q ya'ni iymoniy ustun bo'lishligi uchun inson demak ana yani shu amal qilish kerak ruhiy ustun bo'lishligi uchun bu uchun birinchi o'rinda inson ollohdan boshqadan qulligidan chiqa olishi kerak nafs qulligidan chiqishi kerak u uchun inson tog'utga qullikdan chiqa olishlik kerak nima uchun ta'sir qilmaydi masalan gapi chunki ollohdan boshqaga qul hali yoki nafsga qul ta'sir qilmaydi ollohdan boshqaga qullikdan ozod bo'lish kerak ollohdan boshqaga qullik ikki narsada ko'rinadi birinchisi rizq sababida ikkinchisi hayotdan qo'rqqanligidan rizqni deb ko'pchilik allohdan boshqaga qul ki bo'lib ketadi gohida bunaqa insondan ham da'vatchi chiqmaydi rizqni deb qul bo'lib ketish chunki kim bersa o'shani foydasiga da'vat qilaveradi u aytadiku e masalan tarvuzchi kelibdida bir tarvuzni fazilatlari haqida da'vat qilib bering domla debdi chiqib rasululloh tarvuz yegan ekanlar xurma bilan deb davat qilib beradi yani pulga da'vat qiladi xurmachi keladi xurma sotish sotishga targ'ib qilish uchun xurma biznesini rivojlantirish uchun xurmani fazilatlari haqida gapirib bering domla deydi xurmani ha, fazilatlari haqida gapirib berasiz bozorda keyin xurma savdosi rivojlanib ketadi boshqa keladi yana biri boshqa narsa haqida savdogar sizdan e, da'vat talab qiladi yani siz o'sha rizqni deb cho'ntakka tushadigan tugunchani debda ya'ni, de de, yani da'vat qilib berasiz ollohdan boshqaga qullik degani mana bu davatda unaqa da'vat yurmaydi unaqangi da pirkaz bilan pul berib da'vat qildirilgan davatda yoki bo'lmasam allohda o'sha işte, hayotga xarislikdan da'vat qilish hayotga haris odamdan ham da'vatchi chiqmaydi hayotga haris odam alloh taolo buni yahudiylar bilan mushuklar sifatida aytgan nima bo'lsa bo'lsin shu yashasa bo'ldi degan unaqa odamdan da'vatchi chiqmaydi ollohdan boshqaga qullikdan ozod bo'lishlik kerak bunda eng katta bizga jamlagan oyat allohni so'zikidegan ollohni risolatini yetqizaydigan kishilar ular shunday kishilar bo'ladiki ollohdangina qo'rqishadi ollohdan boshqadan qo'rqmaydi demak da'vatchi sifati haqida gapiryapti olloh mana ollohdangina qo'rqadi undan boshqadan qo'rqmaydi rizqda ham hayotiga ham dovyuraylik kerak da'vatchidagi shakllanishi kerak bo'lgan sifat ollohdan qo'rq uchinchisi yana bu yerda olloh bilan aloqa da'vatchida shakllanishi kerak da'vat qilolishlik uchun olloh bilan aloqa nimada ko'rinadi ibodat nafl ibodatlar bilan mashg'ul bo'lish farzlarni qoyim qilishdan keyin albatta zikrlar istig'forni ko'p aytish qur'on o'qish da'vatchini zokir sifati hosil bo'lmay turib zokir da'vatchi bo'lmaydi da'vatchida zokir sifati hosil bo'lmay turib da'vatchi bo'lmaydi shuni bilib olaylik biz chunki alloh taolo mana eng katta davatchilar imomi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga hamma vaqt mushriklar bilan bo'lgan munozaralarda zikrga buyurgan mana oyatda olloh taolo aytadi biz bilamiz sizni da'vatingizdan keyin mushuklar sizga berayotgan raddiyalariga ko'nglingiz siqiladi mushuklarni de, tanalariga demak da'vatchi da'vat qiladi mushuklar tana qiladi osha paytda nima qilish kerak tasbih salib zikr qilish kerak olloh aytadiki fasabbih bihamdi kun min robbingizga hamdu sano tasbih aytib sajda qiluvchilardan bo'ling demak zikr tasbih istig'for namoz nafl namozlar qiyomil layil da'vatchini hurjinida mana shu amallar bo'lmasdan turib bu odam da'vat maydonida yaramaydi chunki rasulullohga olloh aytyaptiki da'vatdan keyingi qarshiliklarda mana shu bilan ovora bo'lmasangiz chegaradan chiqib ketib qolasiz ya'ni urushsa urishib ketib qoladi so'ksa so'kishib ketib qoladi va hokazo insonni da'vatda mana bu ozuqasisiz da'vat qilib bo'lmaydi mana bu deyiadi olloh bilan go'zal aloqasi bo'lmasdan turib u da'vat qilolmaydi ya'ni yana shu haqida mavzular gapirilgan ekan ikkinchi narsa bu bir yerda birinchisi demak hozir nima dedik biz da'vatchi iymoniy va ruhiy tomondan ustun bo'lishligiga misollar keltirdik oddiy odamdan ikkinchisi ilmiy ozuqasi ya'ni ilmiy zaxirasi bo'lishi kerak da'vatchini olganini olib beruvchigina emas da'vatchi bunaqa odam da'vatchi deyilmaydi ya'ni o'qiydida de beradi yetkazadi yo'q ilmiy zaxira bo'lishi kerak sizda ilmiy zaxira bo'lishligi uchun siz shariat ilmlarini egallagan bo'lishingiz kerakda va zadu saqofiy bo'lishi kerak zadu saqofiy degani madaniy ozuqa ya'ni sizda xabardorlik dunyo qarash kengligi bo'lishi kerak shariy ilmda ham dunyoviy sohalarda hayotdagi voqealarda xabardorlik bo'lishligi kerak eng katta davatchilarni da'vatchiman chiqayotganlarni oyog'iga uradigan narsa ana shu ikki narsani birini yo'qligi bo'ladi bugungi kunda masalan chiqib olgan ba'zi odamlarda zadu saqofiy bor mana hizchilar davatchilar chiqyaptiku zadu saqofiy bor buni tan olish kerak zadu saqofiy degani saqofasi ya'ni bunday dunyo ko'rgan atrof muhitni ko'rgan voqealarni tahlilini biladi u yoq bu yoqni qarab nday tekshirib kuzatib yuradi zadu saqofiy deyiladi shuni ya'ni ozuqa saqofa ya'ni madaniy ozuqa bor lekin rasidul ilmiy yo'q bizni odamlar mana shuni tushunmaydi da'vatchida ikkalasi ham bo'lishi kerak bir odam masalan bunday atrof muhitni ko'rgani dunyo qarashi borligi u odam ilmli degani emas ilmiy zaxira bo'lishi kerak da'vatchida o'shani ajratib olish kerakda shuning uchun ham u odam savol beradigan odam emas u hop dunyoviy dunyo qarashi bor ekan zadu saqofiy dunyo dunyoqarash deganida sodda qilib aytganda fikri degani fikri bor ekan u undan siz shu fikrni bunday fikriy narsalarinigina so'rang so'rasangiz u odam eshitingki mavzularni bitta oyatni o'zi to'liq keltira olmayaptimi bitta hadisni o'zi to'liq keltir olmayaptimi demak rasiyi ilmi yo'q u odamda da'vatchi emas u odam yoki ahli ilm emas demak siz uni undan so'ramang endi ilmiy bahslarda ilmiy masalalarda uni shu zadi saqofiysidan ya'ni fikridan fikr oling faqat agar shu darajada ogiz kelsa o'shanda ham boshqa odam yo'q bo'lsada lekin bu ilmiy rasid boshqanar ba'zilarda esa aksi bo'ladi ilmiy rasid qarasangiz bosilib yotibdi masalan arab shayxlarida ko'pincha shunaqa bo'ladi saudiyada shayxlarda ilmiy rasid degani ilm bosilib yotibdi yodlab tashlagan oyat hadis lekin fikr teranligi dunyoqarash tor juda judayam shuni ta'siridan qarasangiz berilgan fatvolar ajib ajib fatvolar chiqadi masalan aytyapmizku bugungi kunda dunyo iqror bo'lib o'tiribdi koinot tizimi ham shuni o'zi olloh yerdagi misollari bilan isbot qilib ko'rgan yer yuzida isbot qilib qo'ygan hamki shundan keyin ham chiqilyaptida ki. yer dumaloq emas deyilyapti qarang katta shayx shayxlar aytgan bu gapni ya'ni haligi rasidul ilmiga gap yo'q lekin saqofa yo'q saqofa dunyoqarash fikr teranligi atrof muhitdagi tahlil dunyoni yo'q ana shuni ortidan yer dumaloq emas deyapti chiqib masalan katta shayx endi bu kulgili gap buni agar masalan haligiqangi professorlar eshitsa ustidan kuladi shumi deydi ulamolarni musulmon ulamolarni ahvoli deydi holbuki haligi galil galiyauni o'sha uchun osilib ketilingan nechinchi yillarda yer dumaloq deb turib bular hali yer to'rtburchak deb yuribdi deydi yer yaploq deb yuribdi deydi desangiz qarasangiz o'sha eski tafsirlarga yopishib olingan yerni tekisladik degan tafsirlarga aslida qur'onda qarasangiz yerni dumaloqligiga ishoralar ko'ra deb keltirgan mana keltirgansaqofa oqiz ana shuni sababidan kulgili kulgili gaplar chiqadi keyin oyatlar tafsirida yoki hadislar sharhida masalan shuning uchun ham aytyaptiki da'vatchida ikkalasi ham bo'lishi kerak ilmiy ozuqa va fikr qarash dunyo qarash ham keng bo'lishligi kerak chunki sizga odamlar har xil odam savol beradi masalan yuqori yuqori saviyadagi odamlar sizga savol beradi o'shanda siz ularni javobiga bunaqangi kulgili qilib javob bersangiz sizdan yuz o'giradi bu odam yoki gohida sizga bunday bir ilmliroq odam savol beradi shunda siz bitta quron o'qishni ham bilmasangiz o'zi kulguga qolasiz uni oldida bir pul odam ekan deysiz siz boshqa gapingizni ham olmaydi keyin shuning uchun ham aytyapmizu maqsad tayyorlanish kerak hech kim chiqma demaydi davat maydoniga chiq lekin tayyorlanib chiq ana shu qo'yilgan ozuqalarni tayyorla rasidul ilmiy yoki zadu saqofi ikkalasini ham tayyorla shuning uchun ham da'vatchilar o'tirib olib faqatgina ana shu oyat hadis bilan mashg'ul bo'lib qolishligi ham u aslida to'liqligicha da'vatchilikka kifoya qilmaydi da'vatchilar bugungi kundagi mana sahih axborot kanallariga a'zo bo'lish kerakdak axborot kuzatish kerak saqofa oshadi insonda dunyo qarash fikr qarash axborotlarni kuzatib borish kerak nima bo'lyapti nima bo'lyapti dunyoda fikr qarash o'zgaradi insonda ana shu fikr qarash yo'qligidan mana bugungi kunda qarasangiz botib qolgan ana shu botib semirib yeb yotishibdi saudiyada mana sudsga o'xshaganlar qarasangiz bir xabar o'qish yo'q ma'lumot olish yo'q dunyoda suriyada musulmonlar musulmon bilan urushyapti deb yuribdi hali ham bo'lmasa bu odam o'zini iymoni bor deb his qiladi bu odam ya'ni o'zini munofiqman deb o'ylamaydi u odam yoki dinga qarshi xizmat qilyapmanman deb o'ylamaydi yoki shu uchun chiqqan odam emas aslida nima uchun suriyada musulmonlar bilan musulmonlar urushyapti yuribdi talham dunyoqarash yo'q axborot kuzatish ma'lumot o'qish qiziqish intilish yo'q o'sha botib qolgan haramda o'tirib kiradi chiqadi oxranalar bilan yeydi ichadi botib qolgan o'sha yerga dunyo qarash yo'q tahlil qilish yo'q saudiyada shu axborotda nimani aytsa shunda tushunadi ha deydi man deydi eshitb bila alqoda urushyapti ekan yani suriyada deydi bo'ldi keyin chiqadida musulmonlar musulmonlar bilan urushyapti u yerda amerikaga tasanno bo'lsin o'shalarni ajratyapti deydi dunyoqarash yo'q fikr yo'q bu odamlar shunin uchun ham yaramaydi mana shu mavzu haqida gapirgan ekanlar keyingi bosqich endi ana yani shu dunyo qarash fikr rivojlanishligi uchun o'sha da'vatchida shar'iy ilmlar asosi bo'lishigi kerak masalan aqida ilmlari biz uni o'rnida aytganmizu aqida ilmlaridan aqida kitoblarini o'qigan bo'lishi kerak bu yerda mana umatul e'tiqod kitobini keltiribdi ahli ahi sunnava jamoa asoslari kitoblarini o'qidiku ahli aisu va jamoa shunga o'xshagan kitoblarni mutolaa qilib batafsil sharhlab o'rganib chiqqan bo'lishi kerak tafsir ilmlarini o'rgangan bo'lishi kerak usul tafsir nima u masalan makki suralari madina suralari nima farq nima unda va hokazo shunga o'xshagan qur'on kalimalari ma'nolari sabab nuzul ilmlarini o'rganib chiqish kerak hech bo'lmaganda bitta ikkita tafsir kitob o'qib chiqish kerak uchun inson da'vatchi bo'lish uchun ibn kasirnimi masalan ibn kasirni o'qib chiqqan odam ham juda tafsir sayoz tafsirga ega bo'ladi shuni bilib olaylik biz ibn kasirni o'qib chiqqan odam hali u taammul bilan o'qib chiqsa juda sayoz tafsir ilmiga ega bo'ladi xolos u hamma tafsir ilmini chuqur egalladi degani emas u hozirgilar hali o'zi bitta tafsir kitob o'qib chiqmagan uni qarang o'qib chiqishlikni qo'ying hali uyatda uyat buni gapirmasak bo'lmaydi masalan o'sha hizlarda chiqib ba'zilar tafsirdan dars boshlabdi qur'on o'qishni to'g'ri bilmagan odam tafsirdan qanday dars boshlaydi haqorat uchun gapirmayapman men o'zini o'zi sharmanda qilmaslik kerak odam odamrasululloh hadisda o'zini nafsini qadrini bilgan odamni olloh rahm qilsin qanday tavsirdan dars boshlaydi qur'on o'qishni to'g'ri bilmagan odam arabcha tafsirni to'liq bilmagan odam tafsir ilmini dars boshlash uchun inson hech bo'lmaganda ikkita uchta tafsir kitob o'qib chiqishi kerak tafsir kitob o'zi o'qib chiqishi kerak bizda uni dars berishni asnosida o'zi ok o'qiyapti haliti yo'q u o'zi o'qib chiqqan bo'lishi kerak birinchi o'rinda uni o'zi o'qib chiqqan bo'lishi kerak tafsir ilmidan dars boshlashligi uchun va uni ustiga hadis ilmlari mana keyin shunga urg'u berish kerak davat maydoniga chiqqan tolib ilmlardan bugun so'rash kerakda qanaqa hadis kitob o'qib chiqqansiz uoriyni masalan boshidn oxigacha o'qib chiqdinizmi o'qib chiqqan bolsangiz ham hamshar bilan o'qimagan bo'lsangiz hech narsani tushunmagansiz hali o'zini o'zi o'qib chiqqan hali kam bizda o'zini o'qib chiqqan buxoriyni o'zi bitta kitob bo'ladi bir semiz kitob bo'ladi o'qib chiqsangiz lekin shuni o'zini o'qib chiqqan odam kam hali uni o'qib chiqqaningizda ham hali siz hech narsani tushunmagansiz sharhi bilan o'qimasangiz sharhi bilan o'qib chiqishingiz uchun siz kamida o'n beshta kitob o'qib chiqishingiz kerak semiz semiz kitoblardan yoki muslimni o'qib chiqqanmisiz da'vat maydoniga chiqish uchun <ion> uni o'zni o'qisangiz ham shu bitta semiz kitob bo'ladi hali o'zini o'qisa hech narsani tushunmagansiz siz uni sharhi bilan o'qishngiz kerak ma sharhi bilan o'qisangiz imom navoiy sharhini mana o'nta o'n bitta kitob bo'ladi o'qib chiqqanmisiz shuni sharhi bilan bunday dars qilib batafsil o'rganib chiqqanmisiz qanday da'vat maydoniga chiqasiz unda siz hali nimani da'vat qilasiz rasulullohni so'zini bilmasangiz uni ustiga bu yerda hali mana abu dovud bor termiziy bor nasoiy bor ibn moja bor ularni bir o'rganib chiqqan bo'lishi kerak odam hadis ilmlari uni ustiga mustalah hadis ilmlari bor bu yerda hadis ahkomi kitoblari bor mana umdatul ahkom buog'ul marom shunga o'xshagan kitoblar ularni o'rganib chiqqan bo'lishi kerak ilmiy fihdan xabardor bo'lishi kerak inson hech bo'lmagan to'rtala mazhab fidan bir sirama o'qib chiqqan bo'lishi kerak shunib oing bidayatul mushtahid kitobini o'qib chiqmagan odam fiqdan gapirishga haqqi yo'q shuni bilib oling illo muqallid tarzda gapirishi mumkin muqallid degani bitta mazhabga taqlid qilib masalan abu a unday degan shuning uchun shunday qilamiz yoki imom shofiy bunday degan shuning uchun shunday qilamiz yoki imom ahmad yoki imom molik unday degan shuning uchun shunday qilamiz deyishi mumkin bidyatul mushtahid kitobi rushni mana shu kitobni batafsil sharhlab tushunib o'qib chiqmagan odam fiqhdan gapirib o'zicha tarjih qilishga haqqi yo'q tarjih degani abu hanifaniki shu uchun olmayman men shu uchun moliknikiga ergashaman deyishga ana shu ibn rushni bidayat mushahid kitoblari tushuntirib beradi mushtahidlikni boshlanishi degani bu kitobni nomi nima uchun olmaysan abu hanifanikini olmasang nima uchun moliknikini olasan masalan nima uchun shofiynikini olmaysanda nima uchun ahmadnikini olasan ana shuni tushuntirib bergan bu kitob aks holda insonni bu sohada chiqib patvo aytishga haqqi bo'lmaydi fiq ilmida n shunaqa hech bo'lmaganda to'rtla mazhabid muqorin ilmni o'qib chiqish kerak bu boshlang'ichda bu bunday qadam qo'ya olish uchun da'vatga ya'ni beshinchisi siyrat ilmlaridan o'qib chiqqan bo'lishi kerak hech bo'lmaganda bir besh oltita kitobni tarix ilmlarini o'rgangan bo'lishlik kerak masalan rohiqqu maktum mahdum kitobi deyapti shom siyrati masalan yoki haligi aytdikku kitobi masalan shunga o'xshagan bitta ikkita kitoblarni o'qib chiqqan bo'ishi kerak odam ho'p oltinchisi kalit ilmlarni o'rgangan bo'lishi kerak kalit ilmlar degani nahu balog'a sarf va mustalah hadis usul tafsir usul fiyh va maqos shariya ilmlari avlaviyot ilmlari mana aytyapmizu bu narsalarni kalit ilmlar deyiladi bu har qanday dinni sohasini masalan fih bo'lsa usul fi tafsir bo'lsa usul tafsir hadis bo'lsa mustalah va hokazo bu kalit ilmlar deyiladi kalit ilmlarni o'rganib chiqqan bo'lishi kerak inson aytyapmizku hali inson o'zi bir arabcha o'qishni tuzu quruq bilmasa arabcha tarjima qilishni tuzu quruq bilmasa chiqish kerak aytyapmizku olloh oyatda aytgandek uyga eshigidan kelinglar nimaga narvonni birdan tepasiga sakrashga harakat qiladi odam eshikdan narvondan chiqib chiqib borish kerakda uyga mana tomdan oshib tushilmaydi deyapti olloh aytyapti uyga eshikdan kelinadi ilmga ham xuddi shunday eshigidan borilinadi lug'at ilmlarini bilish kerak inson ajrumiya deysiz mana yoki mana alfiyatib molik deysizmi mana shunga o'xshagan nahu ilmlari ya'ni o'rganib chiqqan bo'lishi kerak ana shu juda yam katta kalla qo'yadi odam bu yomon narsalarga olib keladi oddiy bir nahuni bilmaslik oddiy bir sarfni bilmaslik man yaqinda o'qib qoldim qoldimya o'sha hilaan chiqqan balo bu nima uchun biz shularni gapiryapmiz yana aytayapman boshqa odam qolmaganmi bizga desa chunki ular shu narsada e'tiborsiz to'g'rilansin deb gapiryapmiz o'zi javob beradi to'g'ri odamlar shunday ayto to'g'rilansin modomiki ishlamoqchimi islomga xizmat qilmoqchimi to'g'irlasin o'zini keyin xizmat qilsin haligi biri chiqib yozib qo'yibdiman o'qib qoldim yaqinda abu hanifa rahmaullohni musiqa haqidagi fatvosini tarjima qilibdi salgina arabchani tushungan kishi bo'lganda endi u tarjima qilibdi abu hanifa rahllohni fatvosini aytilgan ekanki abu hanifa yakrohu al nabiz degan shu ma'noda gapirganlar ya'ni abu hanifa rahimulloh nima qiladi nabizni halol degani bilan musiqani harom makruh deydi makruh deganda abu hanifa hanif islohida makruh deganda ya'ni sh qadimdagi imomlarda odatda ya'ni harom tushuniladi shuning uchun ham o'sha matnni oxirida aytib qo'yibdi va gunohkor bo'ladi musiqa eshitgan odam deb qo'yibdi ya'ni endi qarang hozir bu yerda maqsad shuki mana shunda arab tilini bilmaganligidan qanaqangi kalla qo'yishlini aytyapmanda odamni nabizni abu hanifa rohmaulloh halol desalar ham lekin musiqani harom deydi demoqchi hozir bu yerda nabizni halol desa ham nabiz ya'ni xurmodan qilinadigan kompot turaversa turaversa vinoga aylanib qoladia shuning uchun ba'zi ulamolar uni harom degan ya'ni nabiz degani abu hanifa rahimalloh nabizni de halol desa ham deyapti ya'ni u boshqa mavzu lekin u kishi nabisni de halol degani bilan musiqani harom deydi deyapti ya'ni uni halol degani bilan buni harom deydi demoqchi maindahu ma ma an nabis halol deyapti lekin shuni tarjima qilganda de, maindahu degan kalimani to'g'ri arab tilida shuni ma'nosini bilmagani irobni to'g'ri qo'ymagani yoki sarfda shuni qanaqangi o'rinda kelganligini bilmaganligidan shunaqa tarjima qilibdiki abu hanifa rohmaulloh qo'shiq agar aroq bilan bo'lsa o'shanigina harom deydi deb tarjima qilyapti birinchidan nabiz o'zi nima deganini bilmayapti bu odam nabiz aroq emas u nodon nabiz aroq deb tarjima qilyapti ikkinchidan shu bilan birga bo'lsagina harom deydi deb tarjima qilyapti mani ma'nosini tushunmayapti mani shu bilan birga bo'lsa deb tarjima qilib ketyapti nahuni bilmaydida u irobni bilmaydi aslida esa u yerda maqsad shuki u kishi shunday deyishiga qaramasdan degan ma'noda kelyapti ma abu hanifa nabiysni halol deyishiga qaramasdan nima deydi musiqani makruh deydi deyapti ya'ni maqsad qisqasi bu yerda hozir o'sha bilan bo'riga bo'lsa harom deb ketyapti tarjimani to'g'ri bilmagandan bu narsa katta ishkalit paydo qiladi mana ishkali paydo qiladi endi o'sha kishi abu hanifa rahlohni o'sha nabisni halol deydi yoki harom deydi deganligida men hozir chalkashtirib yubordim shekilli uzr nima bo'lganda ham qisqasi maqsadim ma degan kalimani tushuntiryapman ya'ni oddiy bitta maa degan kalimani to'g'ri tarjima qilmagandan aks ma'no beryapti abu hanifa amahabigada ikkinchidan bu yerda o'zini mazhabini quvvatlamoqchi bo'lyapti shunda ya'ni musiqani halolligini musiqani haromii shunday gap chiqaryaptiki musiqa bilan bo'lsagina aroq ichishlik bilan bo'lsagina musiqa nima harom agar aroq ichishsiz bo'lsa musiqa halol demoqchi bo'lyapti bu xiyonat bu narsa oddiy bir lug'atni bilmaslikda mana shunaqangi ishkallar paydo bo'lyapti shuning uchun ham manunaqa kalit ilmlarni albatta inson yaxshi bilishligi kerak va shuning uchun ham ilm olishda bosqichma bosqichlikni lozim tutish kerak ibn ib aytgan ekanlarda ilm olish mutaallimga qachon foyda beradi agarda bosqichma bosqich ozma oz bo'lsa degan aks holda insonga ilm foyda bermaydi chunki ilm bir katta bir qal'a uni ustidan oshib tushganda uni qaytarib otibyuborinadi tashqariga eshikdan taqillatib kelinadi a mana muso alayhissalom aytgandek ergashsam maylimi sizga shu ilm olishlik uchun dediyu ya'ni mana shu narsada ya'ni muso alayhissalom asos solganlar ilm shundoq eshikdan kelinadi odamni oldiga borib so'rab bosqichma bosqich sabr bilan olinadi sabr yetmagan odam ilmdan mahrum bo'ladi xuddiki mana muso alayhissalom qissasi ham shuni aytdiku muso alayhissalom hizrga sabr qilmaganlarida unda tol bilan bo'lmaysan sen deb hizr hayubordi hozir mana da'vatga chiqishdagi besabrlik odamlarni mana shu narsaga undayapti besabrlik sabr qilish kerak ya'ni keyin yana aytgan ekanlar iloji boricha shayxlardan olishlikka haris bo'lishlikni gapirgan ekanlar bu ham to'g'ri o'rnida bugungi kunda lekin o'sha shayxlardan oldiga borib ilm olish imkon bo'lmasa qanaqangi shayx bo'lsa ham oldiga borib ilm olish qiyin juda judayam bugungi kunda iqtisodiy xavfsizlik tomondan hamma tomondan muammo bor toeganga o'sha shayxlar bilan aloqada bo'lib ilm olish kerak borib ilm ololmaymiz to'g'rimi masalan shayxlarni oldida lekin aloqada bo'lib ilm olish imkoni bor ya'ni manabu kitobni o'qimoqchiman nima deysiz manau kitobni dars qilmoqchiman nima deysiz mana bda mana bunaqi fikr qilyapman nima deysiz aloqada bo'lib ilm olishda ular bilan mana shunda siz o'shanga toliblm hisoblanasiz o'sha shayxni telmizi hisoblanasiz faqat oldida o'tirish bilangina bo'lmaydi u bugungi kunda olloh bergan bir imkoniyat bu xavfsizlik tomonidan iqtisod tomondan qiyinchilik bo'lib ketganligi uchun toli mana shu imkoniyat bor aloqada mana ulamolar shayxlar o'shalar bilan aloqada bo'lib ilm olish imkoni bor sabr bilan lozim tutish kerak mana shunda qisqasi biz mana uchinchisini o'qiymiz hozir ikki narsani gapirdik asosan birinchisi da'vatchida ruhiy iymoniy ustunlik bo'lishi kerak dedik ikkinchisi da'vatchidagi de tayyorgarlik rasid ilmiy ya'ni ilmiy zaxira o'zida va saqofa bo'lishi kerak dedik ya'ni ong fikr madaniyat dunyoqarash keng bo'lishi kerak davatchida uchinchisi rojahatul aql va quvvatul hujja mana shu boshlaymiz hozir o'qishlikni to'rt yuz yettinchi sahifa mana rojahatul aql va quvvatul hujja aql ustunligi va hujjat quvvatliligi bo'lishi kerak bu olloh tomonidan beriladigan bir sovg'a va inson buni shakllantirib ham hosil qiladi munozaralar bahslar izlanishlar bilan inson buni hosil qiladi aql kuchliligi va hujjat quvvatliligi mana bu narsa da'vatchida bo'lishi kerak chunki siz da'vatchi tarzda shuncha uchunman tortishaman degan inson birov bilan gohida bitta saroy mullasi bor masalan qarang saroy mullasi o'zi ilmi yo'q o'zi botilga xizmat qiladi niyatidan ham ishidan ham shu ko'rinib turibdi lekin ana shu shallaqi bo'lsa gapdon shallaqi shunaqangi odam bo'lsa gap bermaydigan tortishmang o'sha bilan nima desa desin ey yutilding mendan desinmi gap javob berolmading mana desinmi bahsga tayyor emassan desinmi nima desa desin chunki agar siz chaynalib o'tirib uni oldida tortishaman desangiz shunaqa qilib vadirlab bir narsalar deb tashlaydi bu fazilat emas rasull munofiqni aytganlar shunaqangi toliquisan bo'ladi munofiq deganlar odatda ana shu tili shallaqi bo'ladi deganlar munofiqni ya'ni o'tgan darsda unaakom darsida ham aytdikku munofiqni sifati bu ya'ni shunday usqaralik ichidan pishganlik shunday hai pastkashlik munofiqni sifati as aytganlar al fajr deganlar maqsad qisqasi ana shunaqa odam bilan tortishmang hech qachon sizda agar shunaqangi hujjatga kuchlilik gapdonlik gapga gap bilan javob bera olish bo'lmasa chunki o'sha yerda siz gapga yutqizib qo'yishingizni aslida dalilga kuchli bo'lsangiz ham gapga yutqizib qo'yishligingizni odamlar sizni yutqizish hisoblaydi yutqizish hisoblaydi keyin anani haq ekan deb ergashib ketadi odamlar qayerda aytibdi bir narsada munozara bo'lishliki uchun faqat shu o'tirib munozara qilish kerak deb kim aytibdi shu gapni masalan men bittaga raddiya bersam uni o'sha raddiyasiga o'sha gaplariga so'zma so'z sus. oyat hadis bilan raddiya bersam u bilan o'tirib unga raddiya qildimmi uni uni men shu o'zim alohida raddiya qildimmi nima farqi bor uni gapi noto'g'riligi isbotlanisa bo'ldimi nima kerak o'tirib gaplashish kerakmi faqat aslida undan qo'rqadigan joyimiz ham yo'q o'tirib munozara qilinishligidan ham lekin munozara qiladigan odam bo'ladi o'zi asosda birlashadigan hujjatda birlashadigan odam bo'ladi oxirgi borgan joyi sen aytgan gapni kim aytibdi deb tursa uni siz har doim ham topib berolmaysiz kim aytganligini nima aytish mumkin emasmi hech kim aytmagan gapni hozirgi zamon shuni taqozo qilsa uni esa u ta olmaydi shuning uchun unaqa munozaradan foyda chiqmaydi qisqasi da'vatchida aql ustunligi quvvat va hujjat quvvati bo'lishligi kerak yorqin zehn topilishligi kerak nurlik aql bo'lishi kerak katta bir aql bo'lishi kerak da'vatchi mana shu bilan ziynatlanishi kerak toki xilma xil fikrlar o'rtasini ajratib olishlik uchun ishlarni tahlil qila olishlik uchun va to'g'rilikka dalil topa olishlik uchun avloviyotni tartiblay biladigan odam bo'lishi kerak avliviyat ilmi bo'lishi kerak unda va shunga munosib vaqtlarni ixtiyor qila oladigan odam munosib fursatlarni bir davatga tanlay oladigan odam bo'lishi kerak mushkulalardan xalos bo'la oladigan muammolardan raddiyaga quvvatli shubhaga raddiy qilishda quvvatli odam bo'lishi kerak muammolarda o'sha bilan shakllanib keta oladigan odam bo'lishi kerak da'vatchi ehtimol chunki turli tuman da'vatchilari sinflariga yo'liqadi da'vatchi ana shularni har biriga hujjat qoyim qilishga usta bo'lishi kerak deyapti aqlli o'zicha farosatli odamlar keladi radiya qilaman deb o'shalarga ham javob qaytarishga tayyor bo'lish kerak masalan kofirlarga gohida raddya qilish kerak bo'ladi ular kitobga ham sunnatga ham iymon keltirmagan qanday raddiya qilasiz bilish kerak shuni oyat aytsangiz ishonmaydi kofir hadis aytsangiz ishonmaydi kofir siz unga demak ilmiy fandan raddyalar qila olishlingiz kerak gohida o'zicha o'zini aqli bilan aqlli qilib hammadan muqaddam sanagan odamlar bo'ladi aqlni naqldan ustun qo'ygan ularga raddiya qila olishlik kerak bo'ladi paylasuflarga demoqchida gohida shubhalarga aldanganlar bo'ladi shubhalarga javob bera olishli kerak bo'ladi gohida qaysarlar bo'ladi botilga ergashadigan o'zini manfaati uchun va boshqalarni ham adashtirishga ki, harakat qiladigan ularni kirdikorini ochib berish kerak bo'ladi deai yoqda esa muhitni urf odatni xato urflar xato muhitni ta'sirida xatolikka tushib yurgan xalq bo'ladi masalan bizni xalqlar shunaqa qanday shularni olib chiqsak bo'ladi biz o'sha zulmotlardan xato urf odatlardan yoki xato voqelikdan qanday qilib to'g'rilikka olib chiqsak bo'ladi o'rganish kerak bo'ladi chiqib turib quruq ma'lumot qilib qilaverish bilan bo'lmaydida u xalqni masalan bizni xalqlarda urf odat va muhit buzilib ketgan siyosat jihatdan ham urf odat jihatdan ham uni chig'ib olib quruq odamlarni so'kaverish bilan davat bo'lmaydi uni o'ylash kerak fikr qilish kerak qanday qilib bu odamlarni shunaqangi xato muhitdan xato urfdan olib chiqsa bo'ladi o'shani fikrini biladigan odam bo'lishi kerak deyapti